Aniqlangan jinoyatlarning ketma-ketligini namoyish etamiz. Qiyva shahar ichki ishlar boshqarmasi ma'muriy binosi oldida ko'chani piyoda kesib o'tayotgan podpolkovnikni mashina urib yuborgan. Hodisa 25-iyundan 26-iyunga o'tar kechasi sodir bo'lgani aytilmoqda. Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining ma'lum qilishicha Damas rusumli mashinada IB boshlig'ini urib yuborgan haydovchi yo'l transport hodisasi chog'ida mast holatda bo'lgan. Haydovchi avtomashinasini hodisa joyida qoldirib noma'lum tomonga yashiringan. Olib borilgan tezkor qidiruv ishlari natijasida mashina egasi ushlab kelingan. Tekshiruvdan so'ng uning mast holatda bo'lgani tasdig'ini topgan jabrlanuvchi tuman markaziy shifoxonasining jonlantirish bo'limiga yotqizilgan. Ayni paytda holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Farg'ona shahrida yashash uyida fohishaxona tashkil qilgan erkak 5 yil va 2 oy muddatga ozodlikdan mahrum etildi. Unga ko'ra fuqaro Farg'ona shahar Do'stlik mahalla fuqarolar yig'ini Alisher Navoiy ko'chasida joylashgan ko'p qavatli uyning yonma-yon joylashgan xonalardan fohishaxona sifatida foydalanayotgan vaqtda tegishli organlar tomonidan pul va shu kabi ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Xabarlarda aytilishicha bu kabi qing'ir ish bilan shug'ullangan va unga nisbatan axloq tuzatish jazosi tayinlangan edi. U ushbu jazodan o'ziga tegishli xulosa chiqarmasdan 2023 8 yanvar sanasida yashash uyida fohishaxona tashkillashtirib qo'shmachilik qilganlikda aybli deb topilgan. Jinoyat ishlari bo'yicha Farg'ona shahar sudining qaroriga ko'ra aybli deb topilib, unga nisbatan 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish hamda jinoyat kodeksining 60-61 moddalar tartibida ilgargi jazo tayinlanib, shartli ozod qilingan qismini qisman qo'shish orqali 5 yil 2 oy ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan Andijon shahrida o'tkazilgan tezkor tadbirda Oltiariq tumanida yashovchi muqaddam sudlangan ayol qirg'izistonlik narkokuryerlar kontrabanda yo'li bilan yetkazib bergan 9 kg 57 gram gashish moddasini qabul qilib olib Farg'ona shahri tomon harakatlanmoqchi bo'lgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Hozirda holat yuzasidan mazkur shaxslarga nisbatan Davlat xavfsizlik xizmatining joylardagi tergov bo'limlari tomonidan jinoyat tegishli moddalar bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan hamda tergov harakatlari olib borilayotganligi ma'lum qilingan. Tarmoqlarda oshxonada o'tirgan bir guruh ayollarga qarata noma'lum erkak stakan otgani tasvirlangan video tarqalgan edi. Kadrda stakan ayollardan birining boshiga tegib, ko'p qon oqqani ko'rinadi. Hozirda mazkur holat yuzasidan Shahrisab shahar ichki ishlar bo'limi tergov bo'limi tomonidan fuqaroga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.